70 kiloli Ravshanbekka hozir gazoblok osib qo'ydik. E'tibor berasizlar, bir dona armaturaga ko'pchilik fikri noto'g'ri ekan. Gazoblokka og'ir yuk osib bo'lmaydi deb o'ylar ekan. Lekin mutlaqo unaqa emas, chunki original va sifatli gazobloklar har doim og'ir yuk ko'taradi. Xohlasanglar Ravshanbek o'rniga og'ir 53 talik televizor olsanglar, xohlasanglar konditsioner uстановка qilinglar, umuman farqi yo'q. Faqat gazoblok olayotganda har doim seriyalarni so'rab, qanaqa mahsulotlar ishlatilgan, originalligiga e'tibor berib, keyin xarid qilsanglar, shunaqa natijaga erishasizlar. Birdan like bosib, podpishka qilib yuborasizlar. Hurmatli do'stlar, biz Toshkent viloyati Parkent tumaniga kelganmiz. Instagramga qarashli gazoblok zavodidamiz. Biri qator sizlarga tanishtirib o'tib ketaman. Birdan like bosib qo'yasizlar. Birinchi ko'rsatmoqchi bo'lgan mahsulotimizga e'tibor berasizlar. 10 talik, ya'ni peregorodkalarga foydalansanglar bo'ladi. Toza seriyalardan foydalangan bu gazoblokimiz hozirgi kundagi narxi 10 ming so'm sotilyapti. Razmeri 10 talik bo'ladi. E'tibor berasizlar. Undan keyingi razmerlariga keladigan bo'lsak, hurmatli do'stlar, 12 santimetrli variantlarimiz ham bor. Buni ham o'zingizlar xohishingizga qarab uylarga foydalansanglar bo'ladi. Xohlasanglar peregorodka, xohlasanglar uylarni devorlariga ham ursanglar bo'ladi, xohlasanglar xonalarni bo'lishda ham foydalansanglar bo'ladi. Bunimiz narxi 12 ming so'm, hurmatli do'stlar. Buni ham ozgina kelishtirgan joyi bor. Undan tashqari 15 talik variantlarimiz bor, hurmatli do'stlar. Bunaqa variant qayoqda bor? E'tibor berasizlar, 15 santimetrli variantlarimiz. Bunimizning narxi 15 ming so'm, yana ozgina kelishtiradigan joyi bor. Telefon qilsanglar, Azamatning nomidan chiqadigan bo'lsanglar, yana skidka narxlarda qilib beradi. Undan tashqari eng hadavoy razmeriga e'tibor berasizlar, 60/20. Bunimiz juda ham ko'p sotiladi, chunki uy qurayotgan akalarimiz, usta akalarimiz ko'pincha shundan foydalanadi. Bunimiz qurigandan keyin примерно 18 kilo, 17 kilo atrofida bo'ladi. 60/20, bir donasining narxi 18 ming so'mdan chiqyapti. E'tibor berasizlar, zavoddamiz, xudo xohlasa, birinchi qo'l cheklanmagan miqdorda xarid qilsanglar bo'ladi. Bir dona like bosib qo'yasizlar, Instagramga telefon qiladigan bo'lsanglar, sizlarga yana cho'tki narxlarda qilib beradi.